Assalomu alaykum, Vodiy bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y-qo'z ishqibozlari. Xo'p, turibmiz aka. O'yrat qishlog'i. Rishton O'yrat qishlog'ida ungaraylarga, lashi ishqibozchilikka akam qo'yib oqarkanlar. Bintilaydirlaylar, mashi. Nomrading qo'yxonalarda, nomrading qo'ylab oqayapti ekanlar. Shular sizlarga chiroyli qilib hozir video syomka qilib beramiz. Inshaalloh akalar videoda o'tkazmasdan oxirgacha ko'ringlar. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, 10 tarafda qizil pastli tugmasi bor. O'shuni bir marta bosib qo'ng'iroqchalar bosib bersangiz, chiqarayotgan videolarni sizlarga SMS tarzida yuboradi. Akalar, like bosinglar, video syomkani boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. Ulug'bek aka, xormay aka. Mashalloh aka, yangi bir tipda qo'raysiz aka. Bugün mana endi nimalari qoldi? Ana qo'ylar. Ha, qo'ylar, qo'yxonani qaraylar akamiz. Mashallah. Ha, mashallah. Bun qaraylar, taydan go'ngi tushadigan bo'libsizlar aka. Taydan 7 sm orasi 1.5-2 sm gan qolgan. Bu qoralar nechiga necha bo'ldi aka? 1.5 ga 1.20. 1.5 ga 1.20. 5 metr joydan. 5.20 joydan. 5.20 joydan. Qo'yxonasi 8 qo'yga. 8 ta qo'yga. Ilgari bitta qo'chqor boqqanmiz, bu yarmidan bo'lib, bu yoqdan kirib, qiy bo'lib ketib, qiynaldik, keyin endi buni aqib qo'ydik. Mashalloh. Metdan suv icharganlar, keyin endi qo'yamiz. Suv ichadigan qilib. Bugun remont bo'lyapti. Xo'p, bu qo'chqorlarni qachon oldingiz aka? Bu o'tgan yili 1 million 350 dan qo'zi oldik. Qo'zi oldingiz. Qo'zi oldik. Mana tish buzdi. Bir oy bo'ldi. Mana shunisi tish buzdi mana shunisi. Akam obunachimdan mana o'zim qo'y olib keldim. Mana bu qo'zilarni hozir olib keldim. Hozir olib keldim. Qo'zilarni hozir qo'zi oldilar mana. 6 dona mana akalar mana. Qana shuna qo'zilar kerak bo'lsa, bor. Nomerimiz o'sha 93 269 1112 Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor. Aka qo'ylardan baraka topdingizmi? Xudo xolasa juda zo'r bo'ldi. 19 ta oldik. O'tgan yil 18 ta oldik. 18 ta oldik. O'shanda bitta hozir ruhlikka qolgani o'sha mana shu qatta. Bu u tomondagisi. Bu qo'zi chog'imiz. O'sha bunis qo'zi nargis tishiyorgan bo'ldi. Tishiyorgan bu qo'zi. Bulardan salqinga qo'yish kerak. Bu rosa yoshiga to'ldi. Mashalloh. Aka, buni ichi nechiga necha bo'ldi? Bu endi o'sha standart o'xir bo'ldi, sotishga. Ha, o'shini olib keldim. Buni 30 lik. Xo'p, aka, necha pul ketdi o'pshi? Qaray. Poliga 100 dollar sarfladik. Poliga 100 dollar sarfladik. Yog'ochga. Sasna bo'ldi. Sasna bo'ldi. Bunisiga temiriga 2.5 million ketdi. 2.5 million. O'zingiz suvarga qilib o'zingiz qildingizmi aka? Mana shu akichalar suvarga yaxshi narxda. Zo'r ona. Zo'r chiqdi. Havo aylanadigan bo'lib, tavsiya qilaman yangi qo'yxona boqayotgan qo'y boqaman degan kelay. Suramiz endi. Pastga tushsak yana aylanadigan bo'ladi. Bu yoqni ochib qo'yamiz, havo aylanishi bilan bu tomonni ochib. Bu tomonni ikki tomonni eshik bor ekan, keladi taydan shamol kirib qo'ylar haqiqatda shu zo'r bo'ladi. Hozir bu tomonga ventilyator qo'yamiz. Havo to'liq haydab turgan. Aka qo'y barakata, yangi qo'y boqayotgan akalarimizga tavsiya nima? Aka qo'yni boqsinmi aka, nima deysiz? Qo'yni o'sha ishonarli joydan olib boqsin. Ishonarli joydan olib boqsin. Mana shunga o'xshab 1 yilda natija olaveradi. Biz o'tgan olganimiz bundan ham kichikroq edi. Aka 18 ta qo'ydan necha bir foyda qildingiz? Primerniga. 2.5 milliondan qanaqa foyda qolganmi? Bitta qo'ydan. Bitta qo'ydan 2.5 million. 3.8 million. Xarajatlar chiqarib tashlasak, shu 2.5 milliondan hisob oldik. 2.5 milliondan foyda qoladi. Necha oy boqdingiz? Qarang, qo'zi olgandik. 6 oy shunda yurdi dalamada. 6 oy dalada yurdi. 6 oy. 6 oy boqdik. Mashalloh. 400 gramdan yemadik. Bir mahaliga. Bir mahaliga. Bir kunda 1 kilo 200 yemaydi. Zo'r. Bir mahal u xashak, bir mahal yem. 3 mahal yerdik. Sovatdik. Akalar, shuni bilan video syomkasi o'zining qasiga yetdi. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Kanalimiz rivojlanishi uchun akalar sizlardan bittadan like, dirsillarni bosib qo'yasizlar.